Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Tezkor bir munosabat bildirish kerak bo'lib qolgan holat bo'lgani uchun telefondagi deyolishga majbur bo'ldik. Voqea joyiga chiqishga ulgurmadik. Xullas murojaat kelyapti. Farg'ona shahridan murojaat keldi. Farg'ona shahri Farg'ona yo'li ko'chasi deyiladi bizda. Dehqon bozorining orqa tarafi viloyat stomatologiya poliklinikasi yon tarafida norasmiy faoliyat ko'rsatadigan tillo bozori bor bizda. Tillochi ayollardan iborat asosiy shu yerda bir holat bo'lyapti ekan. Taxminan 1 yildan beri u yerda murosa qochgan deb xabar qilishyapti. Aytishlaricha tillo bozori, norasmiy tillo bozori yonida joylashgan oshxonadan oshxonani ijaraga olgan bir oila o'sha atrofdagi tillo sotuvchi ayollarni ishlashiga yo'l qo'yishmayapti deb murojaat qilishdi. Bu iddao qanchalik asosli yoki asosli ekan emasligini huquq tartibot organlari tekshirib ko'rishadi, lekin shu o'tgan 1 yil davomida ko'p janjallar bo'lyapti. Bir necha marta internetga chiqqan. Xullas murojaatchilarni aytishlari bo'yicha, murojaat bo'yicha u yerdagi o'sha oshxonani ijaraga olgan oila aslida oshxonani podvalida aslida boshqa tilla yasash bilan shug'ullanadigan ishlar bilan ham qilishadi. Shuningdek, oshxonani yurgizishadi. Oshxonani atrofida oshxonani hududiga tegishli bo'lmagan hududlarda ham faoliyat o'tkazgan tadbirkorlarga qarshi qilishyapti. Xususan o'sha atrofda fevral oyida bir video jo'natishdi hozir. Bu videodagi holat fevral oyida bo'lgan. Fevral oyida o'sha yerda gumma, pirashka qilib sotadigan bir tirichilik boqadi, tirichilik qilib, o'shandan tirichilik qilgan bir aka bilan urushgan ekan. Aralashma! Aralashma jinni! Aralashma! Ot jinni! Ulardan o'zlari ijara olishar ekan o'sha oila, ya'ni joy bizniki, hududga hudud sotib olganimizda joyni ham birgalikda olganmiz atrofidagilarni. Shuningdek, shu oshxonaning yonida ikkita o'zboshimchalik bilan qurib olingan ko'chma konstruksiyalik zagirlik do'koni bor ekan. Bu do'konni 7-8 oy oldin bir tadbirkor sotib olgan. Oldi sotish shartnomasi qilib bo'lmaydi buni, ya'ni sotib olgan. Sotib olgandan keyin endi bularga sotib olgandan keyin bu narigi oshxonani egalari bizni joyimizni yonida turibsan, shuning uchun berasan bizga pul berasan desa, bu tadbirkor oldiniga berib kelgan 100 dollardan yana oshirishgandan keyin yo'q endi bermayman qimmat bo'lib ketadi deb surishtirsa, bu konstruksiya ularga tegishli emas ekan. Bu noqonuniy hisoblanib, shuningdek suv ta'minotni hududda joylashgan uchun ularga aloqa qilmas ekan. Bundan tashqari bizga jo'natilgan kadastr hujjatlari bo'yicha oshxona hududi o'zi aslida 1144 sotik joyga qilingan bo'lsa ham, hozir oshxona 12 sotik joy deganlar bo'lgan ekan. Shuningdek, u yerda oshxona egalari o'sha yerda noqonuniy joylashgan metal konstruksiyani buzish bo'yicha sudga ariza qilishganda, sud uni buzmaslikka qaror chiqargan. Ya'ni oshxona egalarini bu yerda haqqi yo'qligi, yuridik jihatdan, qonuniy jihatdan u konstruksiya joylashgan hudud ularga tegishli emasligi va uni buzmasligi bo'yicha sud qarori borligiga qaramasdan, bizga jo'natilgan videoga qaraganda ota-ona va bir onaxon va ularning farzandlari deyishdi, video jo'natganlar oshxona egalari ekan, ular buzib tashlashdi, aytdi. Sud qaroriga qarshi ravishda sud buzilmasligi haqida aytib o'tganiga qaramasdan buzib tashlashgan. Undan tashqari shu yerda yo'ldan buyoqqa o'tuvchi xaridorlardan biri videoga olayotganda o'sha ayol kishi kelib yuziga shapaloq tushirgan. Telefonni tushirib olgan, nimaga videoga olayapsan deb. 2-nchi nima o'zigina olib bersa qiladi. Uchastka u ham turibdi, ishtima qilmayapti. Qildik, sizdan bitta chiqib qo'ying, biz shu holat videosini jo'natishdi, mana shu video. U yerda ko'p janjal bo'lyapti deyishyapti. Vaholanki sud qarori bilan buzilmasin degan zargarlik
ustaxonasi, ichki ishlar va milliy gvardiya xodimlari ko'z o'ngida buzib tashlangan qonunsizlik. Kim qarab o'tiring? Qarab o'tirib turman nimaga? Ammo nimaga kirib chiqaman o'zim o'yga. Ay, kim gapirishi yo'q. Ey, maya qaraylar, ey, ey bola. Dursunmi, emchi? Umid qilamiz, shu vaziyatda birinchi o'rinda shahar prokuraturasi, Farg'ona shahar prokuraturasi nazoratga oladi. Shuningdek, ichki ishlar boshqarmasi, milliy gvardiya boshqarmasi nazoratga olib, agar rostdan ham bu oila zargarlik do'konini sud qaroriga qarshi ravishda buzib yuborgan bo'lsa, qonuniy chora ko'rishadi umid qilamiz. Balkim u yerda bizga aniq bo'lmagan boshqa bir holatlar ham bordir. Huquq-tartibot organlari vaziyatni o'rganib, borib ishchi guruh tuzilsa, hokimiyat tomonidan, huquq-tartibot organ tomonidan ishchi guruh tuzilsa, borib ikki tomonni eshitib, balkim ularni murosaga keltirish mumkindir yoki qaysidir tomon qonun buzilishini qilayotgan bo'lsa, ularga qarshi bir chora ko'rish kerak ekan, qaysi tomonga bo'lsa ham. Doimiy shunaqa konfliktlar samosudlarga olib kelishi mumkin, o'zaro pichoqlash, boshqa holatlar bo'lishi mumkin. Umid qilamiz, o'sha yerda shakllanib kelayotgan huquqbuzarlik holatini oldini olish uchun mutasaddi tashkilotlar e'tibor qaratishadi deb o'ylaymiz. Agar zarurat bo'lsa, joyiga chiqib, jurnalistik surishtiruv o'tkazishga harakat qilamiz. Nasib qilsa. Kuzatib boringlar, rahmat.